yetmishinchi test yechimini ko'ramiz demak quyidagi moddalarning nomini aniqlang <coughs> deb savol bergan ekan birinchi modda demak bu moddani sistematik nomenklatura bo'yicha nomlaydigan bo'lsa raqamlaydigan bo'lsak bu bəsə. 1, 2, 3, 4, 5 va 6. demak ikkinchida de nitro guruhlar mana bu nitro guruh demak 2, 4 va 6 da. fenol demak buning nomlanishida demak ikki to'rt olti tri nitro fenol buni nomenklaturasi bo'yicha bu nomlaydigan bo'lsak demak ikki to'rt olti tri nitro fenol yoki yana bitta nomi bu pikrin kislota hisoblanadi pikrin kislota <coughs> ikrinkislota demak buni birinchi moddani fikrin kislota bo'ladigan bo'lsa birinchi moddaga biz fikring kislota degani mana s joib turibdi s ekan endi ikkinchi moddaga o'tsak o'chirib qo'yadigan bo'lsak xosh ikkinchi modda buni ham raqamlaydigan bo'lsak bu bir ikki uch to'rt 5 va 6. xo'sh 2 ikkinchida nitro guruh 4 to'rtinchida nitro guruh va 6 oltinchida nitro guruh benzol halqada biz fenol deb nomlagandik ohash guruha joylashgandi bunisida esa metil grurupa turibdi shuning uchun bu 2 4 6 tri nitro tolol hisoblanadi va yana bitta nomlanishi bo'yicha nomlaydigan bo'lsak buni trotil hisoblanadi bu trotil ikkinchi modda trotil bo'lganligi uchun mana ikkinchisiga trotil degan javob mana d d turibdi shuning uchun ikki d bo'ladi ikki d bo'lar ekan endi keyingi moddaga o'tishdan oldin buni o'chirsak xo'sh endi mana uchinchi modda bilan to'rtinchi moddani bir biriga izomer desa ham bo'ladi chunki bularni umumiy holatda yozadigan bo'lsa uglerod olti vodorod uglerod olti vodorod besh s hash ikki xlor yoki uglerod olti vodorod to'rt s hash uch xlor shu ko'rinishda yozsa ham bo'ladi demak mana man, uchinchi moddaga bu to'g'ri keladi buni formulasi to'rtinchi moddaga buni formulasi to'g'ri keladi e'tibor bersak bunda uglerodlar soni oltita oltita teng vodorodlar soni beshta ikkita jami yettita bunda to'rtta uchta yettita vodorodlar soni ham teng uglerod yettita -te bunda bunda ham uglerod yettita xlor bitta bitta izomer desa ham bo'ladi faqat bitta narsaga e'tibor beramiz misol uchun mm, aromatik uglevodrodlarda radikallarni nomlanishi muhim ahamiyatga ega edi agar tololda tolol molekulasida benzol halqadan bitta vodorod chiqib ketsa hosil bo'ladigan radikalning nomi bu tolil hisoblanadi bu tolil radikali hisoblanadi tolil radikali agar biz tolol molekulasini yozadigan bo'lsak shsh uch endi bitta vodorod benzol halqadan emas radikaldan ketadigan bo'lsa ya'ni s hsh uch edi shsh ikki bo'lib ketadigan bo'lsa bu hosil bo'ladigan radikal benzil radikali hisoblanadi demak bu benzil radikali benzil radikali benzil radikali endi xuddi mana shu radikallarga xlor kelib yopishadigan bo'lsa misol uchun bunga xlor yopishadigan bo'lsa tolil xlorid ya'ni bu radikal tolil bu xlor tolil xlorid agar brom keladigan bo'lsa tolil bromid va hokazo xuddi shunday bu moddaga xlor kelib yopishadigan bo'lsa benzil xlorid deyiladi brom kelib yopishadigan bo'lsa benzil bromid deb nomlanadi demak uchinchi modda mana bunga to'g'ri keladi demak bu uchinchi modda, mm, modda tolil xlorid ekan bu tolil xlorid xlorid bunisi esa benzil xlorid benzil xlorid endi demak uchinchi modda tolil xlorid ekan tolil xlorid ada turibdi shuning uchun uchni a deb olamiz demak uch a ekan to'rtinchi modda benzil xlorid benzin xlorid bda turibdi shuning uchun 4 b endi shu javobni variantlar orasidan ko'rsak 1 s mana b javobga e'tibor bersak 1 s 2 d 2 d 3 a ya'ni mana 3 a va 4 b 4 b demak bu b javobga to'g'ri kelyapti demak b javob to'g'ri ekan